Aziz yurttaşlar, bugün Şvetsiyadamız. Şvetsiyada Uzbekler bir madeni klub dediniz ya endi, ha? Cemiyet. Madeni cemiyet açgan ekanlar. Bu ismi ham juda chiroyli ekan. Qalam degan jamiyat ekan. Bu jamiyatni taklifi bilan kelib, jamiyatni ishtirokchilari, qatnashchilari bilan bugun bir suhbat qildik. Shu jamiyatni raisi bilan rais deyiladimi sizlarda ham? Ozgina suhbatlashib, mana o'zlari aytadilar lavozimlarini ham, o'zlarining kimligini ham aytadilar. Bu kishi bilan suhbatlashishni sizlar uchun va o'sha qalamni sizlarga yaqinda tanishtirish maqsadida bir suhbat qiladigan bo'ldik. Marhamat, o'zingizni va jamiyatingizni tanishtiring. Assalomu alaykum muhtaram Facebook foydalanuvchilari. Mashhur taniqli jurnalist Karim Berdi So'ramurod akamizni muxlislari Qalam jamiyati 2 yil oldin Shvetsiyada tashkil etildi. G'arbdagi o'zbek zabonlarini bir jamiyati o'laroq shakllandi. Shvetsiyada aksar ishtirokchilarimiz, lekin faqat Shvetsiyada emas, Daniya, Gollandiya, Turkiya boshqa yurtlarda safdoshlarimiz bor. Maqsadimiz virtual bir mahalla yaratish. O'zbekistondan uzoqda bo'lsak ham, o'sha o'zbeklikni, o'zligini, uni, ya'ni musulmonlikni bilvosita targ'ib etadigan mahalladek bir juda unumli, foydali muassasani virtual shaklini bo'lsa ham yaratishga va o'sha mahallada joy olib, farzandlarimiz, o'zlarimizni, tilimiz, o'zligimizni saqlashga harakat qilish maqsadida buni yo'lga qo'ydik. Albatta, ikkinchi bir vositasi, ikkinchi bir ya'ni funksiyasi ko'prik vazifasini ya'ni ko'prik vazifasini bajarish kerak va bizni o'zligimizni saqlab qolib, O'zbekistonga bog'liqligimizni va O'zbekistonga o'zimiz borib xizmat qila olmasak, qo'limizdan keladigan sohalarda O'zbekistonda o'sha diniy savodxonlikni darajasini oshirish va o'zbekistonliklarga o'zimizni tanitish, ya'ni ko'plaringizga ma'lumdir, O'zbekistondan tashqarida bo'lgan o'zbeklar 90 turli tasavvurlar, taassurotlar bor. O'sha taassurotlarni o'zimizdan, o'zimizni bilib, faoliyatimizni ochiqlikka, mana shu O'zbekistonda hozir islohotlar bo'lyapti. Ayni shu islohotlarda biz o'zimizda tatbiq etishga va o'zbekistonliklarga o'zimizni bor bo'yimizcha tanitishga urinyapmiz. Chunki mana shunday qilinganda o'zbekistonliklarning biz to'g'rimizda taassurotlari ham obyektivroq bo'ladi degan va balki bizga xayr-xohliklari oshishi va o'sha vatandoshlarimiz bizga, biz orqali jamiyatimiz a'zolariga o'zligimizni, tilimizni, dinimizni saqlashda yordam beradilar degan umidda mana shu narsa yo'lga qo'yildi. Asosiy bizni turtki bu o'sha jamiyatni qilishga olib, ya'ni yetaklagan turtkilardan biri biz o'zligimizni saqlashda o'z avlodimiz emas, o'z avlodimizda ham qisman, lekin kelasi avlodlarda jiddiy muammo borligini ko'ra boshladik. Shu masalani yechishda vatanimiz bo'lgan, o'sha yaqinlarimiz, davlat muassasalari hammalari o'sha katta imkoniyatlardan foydalanaylik deb o'zimizni tanitish uchun maydonga chiqdik. Yaxshi, o'zingizni tanishtirib o'tmadingiz. Qaysi lavozimdasiz? Ismi sharifingiz? Ha, men Muhiddin Shirinov, 71 yil tug'ilganman. Hadis fanlari doktori, Amerika nimasi bo'yicha uslubida, Malayziya Xalqaro Islom universitetida 2006 yil o'zimni o'sha ilmiy ishimni himoya qilganman va bir muddatdan beri Shvetsiyada avval oliy o'quvgohlarda, keyin boshqa muassasalarda, hozir esa bir musulmon lar boshqaruvida bo'lgan universitet va gimnaziya ikkalasining o'rtasidagi bir bosqichdagi tashkilotda islom fanlari mas'uli bo'lib ishlayman. Madinada tahsil olgansiz? 4 yil Madinada, undan keyin 9 yil Malayziyada Islom xalqaro universitetida ta'lim olganman. Hadis yo'nalishi. Hadis, faqat hadis yo'nalishi. Yaxshi. Siz hozir bitta gapni aytdingiz. Avlodlarimiz, keyingi avlodlarimizga bir xatar bor dedingiz. Bu xatar nimada ko'rinyapti? Vaholanki, men o'rgandim, yaxshi bildim. Shvetsiya hukumati sizlarga juda yaxshi munosabatda.
yaxshi haq to'lanyapti. Sizlarni inson sifatida barcha manfaatlaringiz o'zlaringiz kutgandan ortiq himoya qilingan. Sizlar Shvetsiya davlati himoyasidasizlar. Farzandlaringizning kelajagi uchun ham Shvetsiya hukumati qayg'uryapti. A siz xatarni nimada ko'ryapsiz? Xatarni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, dinini farzandlarimiz, avlodlarimiz dinini saqlab qolishda ko'ryapmiz. Va albatta bir o'zbek o'laroq o'zbekligimizni, o'zligimizni o'sha bo'lagini yo'qolishida ham ko'ryapmiz. Chunki qadriyatlarimiz, qadriyatlarimiz aynan. Ya'ni bizga erkinlik va farovonlik berilgan, ammo jamiyatni strukturasi o'sha liberal g'arb jamiyati o'laroq bog'chadan boshlab bu universitetlargacha o'sha jamiyatga mos xizmat qila oladigan fuqarolar yetishtirishga butun kuch sarflanadi. O'z-o'zidan bu o'sha dindorlik yoki musulmonlik va o'zbeklikni marginallashuviga va sekin-sekin zaiflashuviga jamiyat ham xuddi shunday. Ya'ni shu xatar biz bilan qarshi turibdi. Ha, demak bir avlod, bir necha avlod almashsa o'zbekligini ham unutib, nima o'zbek degan bir millat bu yerda, Shvetsiyadagi o'zbek degan bir millat yo'qolib, bu shved millatiga surilib ketadi demoqchisiz. Xo'sh shunday. Siz buni biror bir misolini ko'rdingizmi? Masalan, sizdan oldin kelgan vatandoshlarimiz misolida ko'rdingizmi? Ha, buni tatar qardoshlarimiz misolida ko'rdik. Shvetsiyada 1940-yillar o'sha 2. jahon urushidan keyin Estoniyadan kelgan birinchi qaytdan o'tgan musulmonlar sifatida tatarlar bo'lgan. O'sha tatarlar 1949 yoki 47 yilda birinchi Shvetsiyada musulmon jamiyatini tashkil qilganlar ular. Lekin bugun ularni 3-chi avlodi bilan ko'rishganingizda, ya'ni mutlaq aksariyati o'sha musulmonchilik yoki tatarlikdan uzoqlashib, o'zliklarini yo katta miqdorda yo'qotishgan yoki mutlaqo yo'qotishgan, afsuski. Va shu narsa bizga ularni ism shariflari ham shvedcha bu shvedchaga aylanganmi yoki bir qismi tatarcha? Ikkita oti bor, bir tatarcha, bir shvedcha, ba'zilariniki faqat shvedcha shaklida saqlangan. Dinlarini ham yo'qotganini ko'rdingiz. Shunday. Tillarichi? Tillari ham yo'qotilgan, ya'ni bugungi kunda ularni tatar tilini bilishmaydi. Finlandiyadagi tatarlar biroz saqlab qolishgan. Shvetsiyadagi. Demak, siz faqatgina din qayg'usida emassiz hozir, o'zbek sifatida, o'zbek o'laroq o'zbekchilikni, o'zbekona qadriyatlar, o'zbekona an'analarini yo'qotib, yo'qolib ketishidan xavotir olyapsiz. Va buni saqlab qolishni bir yo'li O'zbekiston bilan ko'priklarni tezroq bog'lashda deb ko'ryapsiz, to'g'rimi? Shunday. Va ya'ni iloj bo'lsa o'zimizdan erkin borib kela olsak, hukumatimiz mana shu eski qarashlardan biroz chekinsa, bizga ham qayta bir baho, ya'ni yurganlarni hammasini bir bahoda emas, o'sha bir qayta kim nima qilayotganligini o'rganib qayta baholasa, farzandlarimiz borib kelishyapti, juda yaxshi taassurotlar bilan qaytishyapti. Mana bu, ya'ni bizga har qalay shunisiga ham xursandmiz. Ya'ni o'sha prezident har bir o'sha ya'ni yangi imkoniyatlar berilyapti, faqat ya'ni bundan ko'prog'iga umidvormiz. Kechagi bir suhbatimizda chiroyli gapni aytgan edingiz, o'shani qaytarsangiz, shved hukumatini sizlarga aytgan gapi. Farzandlaringizni bog'chada, maktabda shved tili, shved tarixi, shved adabiyotiga o'zimiz o'rgatamiz. Davomini siz ayting. Buni suhbatdoshlarimizga boshqa bir aytgan bo'lsa. Ha, siz emas edingiz. Ha, lekin sizlar o'zlaringizni, tillaringizni saqlab qolishga, urf-odatlaringizni saqlab qolishga zo'r beringlar. O'zlaringiz mas'ulsizlar deyiladi, lekin shuning uchun sizlar maktabda ular 6 soat aytaylik shvedlar bolalaringizni o'qitib bersa, maktabdan keyingi o'qitishlarni sizlar yo'lga qo'ydilaring. Shunaqa. Ya'ni qo'limizdan kelgancha. Shu ma'noda mana doskalaringni ko'ryapman, bularda darslar o'tayapsizlar ekan. Va bu o'zbek tilini, o'zbek tarixini, o'zbek adabiyotini qo'shimcha dars sifatida sizni jamiyatingiz va ular o'zlarini bir alohida maktablarida o'rgatishyapti ekan, biz albatta bundan xursand bo'ldik, olqishlaymiz va qo'limizdan kelguncha yordam berishga harakat qilamiz albatta. Sizga katta rahmat, jamiyatingizni ishiga rivoj tilaymiz. Sizga ham katta rahmat. Mana shu ya'ni bizdan biz bilan suhbatlashib o'zbekistonliklarga yetkazayotganingiz uchun katta rahmat.
ijodiy muvaffaqiyatlar tilab qolamiz va jurnalistik faoliyatingizda ham kattadan katta yutuqlar tilab qolamiz. Hammaga sog'salomatlik, o'zbekistonliklarga, shvetsiyalik o'zbeklardan alangalik salomlar. Tashakkurlar.